Bismillahirrahmanirrahim. Ayollar tegishlik 100 hadis kitobidan bugun 29-chi hadis mavzuda aytadi. Farriqi bayna nuzuli al-kudrati va sufrati qabla at-tuhri va ba'dahu fi hukmi tahoratik. Loyqa suyuqlik va sarg'ish suyuqlikni o'rtasini ajrat. Poklikdan oldin ham va undan keyin ham poklanish hukmida. Ya'ni aytmoqchiki, hayz boshlanishligida ham va hayz tugagandan keyin tozalanishda ham kelayotgan loyqa bir suyuqliklar, ya'ni qon aralash suyuqliklar yoki bir sariq suvlar, sufra degani. Ana shularda ajratib olish kerak. Qaysi biri hayz buni, qaysi biri hayz emas. Qachon bular hayzdan hisoblanadi, qachon hisoblanmaydi? Tahorat hukmida ana shularda ajratib olish kerak deyapti. Ya'ni oldin kelishi boshqa bu narsalarda. Hayz tugagandan keyin kelishi boshqa bu narsalarda. Ikki xil hukmi bor. Hayz kelishdan avval masalan, mana bu loyqa suyuqliklar yoki sarg'ish suyuqliklar hayz hisoblanmaydi demoqchi. Ammo hayz kelgandan keyin hayzdan ortidan keladiganlari hali pok bo'lmasdan turib hayz hisoblanadi. Ana shuni farqi bor. Avval hisoblamaslik kerak degani, keyin hisoblamaslik kerak degani emas ya'ni. Ana Ummatiy aytadilar. Va kanat bay'ati nabiy sallallohu alayhi vasallam. Ayol nabiy sallallohu alayhi vasallamga bay'at bergan ayollardan, ya'ni islomga bay'at bergan. Qolat shu ayol aytadi: "Kunna la na'uddul kudrata was sufrata ba'da tuhri shay'a." Biz poklangandan keyin keladigan loyqalik va suyuq sarg'liklarni hech narsa sanamas edik, deyapti. Ya'ni poklangandan keyin keladigan deganda maqsad bu to'liq tozalab bo'lindi-ku, masalan ayol ichidan oppoq suyuqlik keldi yoki qupquruq bo'ldi. O'shandan keyin endi masalan bir kun o'tibmi, ikki kun o'tibmi, bir sarg'ish suyuqlik kelyapti. Yoki bir shu qon aralash loyqa rang suyuqlik kelyapti. Ana shuni hech narsa sanamaymiz. Chunki toza bo'ldi, bo'ldi. Hech narsa sanamaymiz degani, ya'ni hech qanaqa hayz emas. Tahorat qiladi faqat. Endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi: Al-kudratu was-sufratu hiyal ma'u allazi tarahu al-mar'atu kas-sadidi ya'luhu al-isfirar. Loyqa rang, sarg'ish rang deganda u suyuqlik suvlar. Ayollar ko'radi uni. Xuddiki mana yeringa o'xshagan suyuqliklar, unga bir sarg'ish rang ustun bo'lib turadi, deyapti. Ana shu kudra, sufra, hadisda aytilgan sarg'ish rang suyuqlikdan maqsad. Ya'ni hozirgi zamon tilida aytganda buni ochiq o'sha videlina shunga o'xshagan narsalarda aytyapti ya'ni. Ikkinchisi: "As-sufratu wal kudratu ba'da ru'yati tuhri la yu'taddu biha." O'sha sarg'ish suyuqlik, loyqa rang suyuqliklar poklik ko'rilgandan keyin e'tiborga olinmaydi. Ya'ni yana hayz keldimikan deb o'ylanmaydi tozalik kelgandan keyin. Uchinchisi: "As-sufratu wal kudratu asna'a fatratil hayzi tu'addu min al-hayzi." Bu sarg'ishlik, loyqalik suyuqliklar hayz asnosida, hayz muddatining asnosida hayzdan hisoblanaveradi, deyapti. Ya'ni masalan ayol kishi 5 kun hayz ko'radi. 3 kun hayz ko'rdi, to'xtab qoldi, bir sarg'ish suyuqlik kelyapti. Hali yana 2 kun bordi o'zi hayzi tugashiga. Ana o'shanda bo'l tugab chekdi deymaydi, bu hayz bu. Agarchi u sarg'ish yoki boshqa rangda bo'lsa ham. Hayz asnosida hayz. 4-chisi: "Anna tamyiza bil alwani fi ghayri fatratil hayzi la yutadu bihi va la yutabaru hayzan." Hayz zamonidan boshqa vaqtlarda rang bilan ajratilish hisoblanmaydi. Va uni hayz deb e'tiborga ham olinmaydi. Ya'ni hayz muddatini ichidagina faqat bu narsaga hayz qaralinadi. Yuqorida gapdi, yana o'zi bu ham hayz muddatidan boshqa vaqtda rangga qarab e'tiborga olinmaydi hayz. 5-chisi: "Annal i'tibaru fi ma'rifati al-ahkami shar'iyyati huwa ma kana fi zamanin nabiy sallallohu alayhi vasallam." Shar'iy hukmlarni bilishlikdagi e'tibor nabiy sallallohu alayhi vasallam zamonidagi holatga qarab bo'ladi, deyapti. Ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallam zamonida bo'lgan ishlargina o'sha shar'iy hukm, undan keyin paydo bo'lgan narsalar hammasi o'shanga qaytiladi. Rasulullohdan keyin yangicha bir ahkom paydo bo'lmaydi demoqchida. Buni qayerdan olyapti? Biz o'shani hech narsa sanamasdik, deyapti-ku Rasulullohni zamonida ummatiga. Shundan chiqadiki, demak Rasulullohni zamonida bir ish to'g'ri deb bilingan bo'lsa, o'sha to'g'ri, bir ish to'g'ri emas deb bilingan bo'lsa, to'g'ri emas. Keyin paydo bo'lgan gaplarga qarab emas, Rasulullohni zamoniga qarab e'tiborga olinadi demoqchi. Xulosa, bu yerda ikkita asos bor, shuni bilib olish kerak. Masalan, hayz kelishidan oldin ayolda asli tozaligi edi. Shuning uchun endi
haqiqiy qip-qizil hayz kelmaguncha bu suyuqliklar hech narsa hisoblanmaydi. Endi hayz kelib bo'lgandan keyinchi asli notozaligi, hayz borligi ya'ni. Shuning uchun o'sha sarg'ish ranglar, qizil ranglar ham hayz hisoblanaveradi. To to'liq oq suyuqlik yoki quruq holat vujudga kelmaguncha. Ikki xil asosda, ikki xil muddatda inobatga olinadi, e'tiborga olinadi. Shunda to'xtaymiz. Keyingisi 30-chi hadis janobatdan g'usul qilish haqida ekan. İnşallah ki ingilizce şundan devam ettiremez. Allah'a emanet.